assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari issiq havo intellektni susaytiradi muntazam ravishda issiq va dim havo ta'siri ostida bo'lish miyaga salbiy ta'sir ko'rsatadi xotira va diqqat faolligini 50% gacha kamaytiradi shuning uchun xonangizni doimiy ravishda shamollatib turishingiz unda havo aylanish tizimini to'g'ri yo'lga qo'yishingiz maqsadga muvofiqdir yana yaqinlaringiz va shifo bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling layk bosing va kommentariya qoldiring